على نظام الجمهوري الديمقراطي الشعبي. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Aytadilar, qiyomat alomatlari darsligingizda eshitdim. Suriya Bashor qo'lida, musulmonlar qo'liga o'tadi degan ekansiz. Keyin ular ham ikkiga bo'linadi, munofiq va mu'minlarga. Shunda jang bo'ladi. Mu'minlar yengadi, Shom to'liq islom amirligiga qaytadi degan ekansiz. Shu hadisni tushuntirib bering debdilar. O'zi aytganingizdek, bu o'sha qiyomat alomatlari darslarida Marhamatul Kubro fitnalarida sharhlangan. Xulosa, bu Nabiy sollallohu alayhi vasallamning hadisidan kelib chiqqan narsa. Ya'ni mana bu musulmonlar ikki jamoatga ayrilishi. Undan avvalgi bashoriy qitilinish tabiiy hadisda kelmagan. Bu shunchaki sunanlardan kelib chiqib aytilgan narsa, alhamdulillah bo'ldi ham bu narsa. Undan keyingi voqea o'sha hadisda kelgan u hatta yasirun nas ila fustatayn. Odamlar ikki jamoatga ayriladi deganlar. Ikki chodirga. Birinchisi fustatu iman la nifaqa fi. Iymon chodiri, unda zarracha nifoq yo'q. Ikkinchisi fustat nifaq la imana fi. Nifoq chodiri, unda zarracha iymon yo'q deganlar. Chodir degandan maqsad bu yerda jamoat. Mana hozir bashoriy qilgandan keyin ko'rdik, bir butun Suriya hamma millat illatlarni birlashtiramiz, bunday deb bo'lmaydigan gapni gapirib yotishibdi-ku mana yangi hukumatdagilar. Bu bo'lmaydi bu narsa, hech qachon bo'lmaydi. Buni dushmanlar ham yaxshi biladi va dinni bilgan musulmon ham yaxshi biladi. Muhimi o'sha hadisda aytilgan mana shu ikki jamoatga ayriladi. Bir jamoat faqat mu'minlar, ichida zarracha munofiq yo'q. Ikkinchi jamoat faqat munofiqlar, ichida zarracha mu'min yo'q. Nimaga mana shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam munofiqlar deganlar qarang. Nimaga masalan mushriklar demaganlar, yahudlar demaganlar, nasorolar demaganlar? Chunki o'zini musulmon deydi o'shalar ham. Lekin qalbiga nifoq singib ketgan. Alloh oyatda aytganidek, hammu bima lam yanalu deydi-ku. Yetolmaydigan narsasiga harakat qilaveradigan odamlar. Ular kim? Bo'lmaydi, tushingni ham ko'rmaysan sen unaqangi. Xosatan Shomda Turkiyaga o'xshagan demokratik davlat hamma bor yerda bitam aralashgan, qurilishgan. Bo'lmaydi u narsa bu yerda. Desangiz ham tushunmaydigan, shu o'zi yetolmaydigan narsasiga ham harakat qilaveradigan, o'sha uchun kofirga hamma narsasini beradigan, iymonni ham qo'shqo'llab topshiradigan, sotiladigan odamlar, ana o'shalar munofiqlar chodiri ostidagi odamlar. Ular borib kofir ulardan shu darajada talabini ko'paytiraverganidan zarracha iymoni qolmaydi oxirida ular. La imana fi deganlar shuning uchun. Bular qo'yaveradi-da o'zining shartini borgan sari. Ular ichidan iymonni sug'urib olmaguncha shartlarini qo'yaveradi kofirlar, u munofiqlarga. Rozi bo'lmaydi hech qachon. Ana shunday qilib ularda keyin zarracha iymon qolmaydi, sotiladi to'liq kofirlarga. Bu yoqda buni muqobilda tabiiyki shuncha yildan beri musulmonlar to'p yurgan yo'q. Qarab o'tirishmaydi bu narsaga. Ozmuncha odam emas, u yerda qancha odam bor, mahalliy xalqdan ham, kelganlardan ham, üstüstük odamlarning qo'lida qurol bor. Toshingni ter deydi musulmonlar ham qarab o'tiravermaydi bunaqa qilib kofirlarga sotilib ketilinishiga. Mana shunday bo'lib ikkiga ajralinadi. Va bu ajralish o'zi Allohning sunnati. Mana Alloh Qur'onda aytgan: "Ma kana Allohu liyadharul mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamizal khabisa minat tayyib va ma kana Allohu liyut'iakum alal g'oyib." Alloh mu'minlarni sizlar men mu'minman deganinglardan keyin o'z holicha qo'yib qo'ymaydi toki iflosini pokidan ajratmaguncha degan. Aytdik-ku mana misolda, masalan bir yashikda olma turgandi, qarasangiz ichida bittasi chiribdi. Qo'ylar endi firqa chiqarmaylik, shu chirgan olmani olib nima kerak edi shu deb bezod qilib deyiladimi? Yo'q. Chirganni hozir yo'qotmasak hammani chiritadi bu deydi. O'shaning uchun yo'qotish kerak birinchi o'rinda, o'sha qolganlari sog' qolish uchun ham. Allohning tamyiz sunnati ana shunaqa. Tamyiz va tamhiz tozalaydi, saralaydi. Tinimsiz bu sunnat ishlab turadi mana bu qonun. Mana suv bug'lanishi, qaytib yomg'ir bo'lib yog'ishi tinimsiz ishlab turganiga o'xshab, suv filtrlanib turadi-ku mana shunda. Sasib ketmaydi dengizlarda, okeanlarda. Ana bu Allohning tozalash qonuni ham insoniyatda doim mana shunaqa ishlab turadi. Bir odamlarni jihod tozalaydi. Bir odamlarni tamkin tozalaydi. Ya'ni bir odamlar bor, basharasi uni jihod payti ochilib ketadi. Maraz chiqib ketadi ichidan. Bir odamlar jihod payti basharasi ochilmaydi. Tamkin kelgandan keyin basharasi ochilib ketadi. Uni ne'mat buzadi. Shuning uchun ham Alloh aytgan: "Nablukum bish-sharri wal khayri fitna." Yomonlik bilan ham, yaxshilik bilan ham fitna qilib sizlarni biz sinaymiz degan. Mana shunday qilib Alloh ajrataveradi. Jamizul khabisa minat tayyib va yaj'al khabisa ba'dahu ala ba'd fayarkamahu jami'an. Alloh ana shunday qilib iflosni pokdan ajratishni istaydi. Ifloslarni hammasini to'p-to'p qilib keyin jahannamga solishni istaydi degan. Tabiiyki o'sha hadisda keyin davomida kelgan odamlar shu ikki jamoatga ayrilganini ko'rsang,
Fantadiru dajjal min yawmihi aw ghadihi deganlar. O'sha kuniyoq yoki ertasigayoq dajjolni kutaver deganlar. Bu 1-2 kunlik emas bu. Bundan Malhamatul Kubro voqealari bog'lanib ketadi. Bu katta voqealar bu. Undan Mahdi chiqqan bo'ladi. Mana shu o'zi odamlarni tamomila ikkiga ajratadi.